Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli futbol muxlislari. Barchangizni vodiyga, Farg'onaga, Istiqlol o'yingohiga taklif etamiz. O'zbekiston Superligasi 13-tur qarama-qarshiligi. Toshkentning 3 karra chempioni Toshkentning Lokomotiv jamoasi to'g'ri oxirgi yillarda o'qadar ishlari yurishmayapti, biroq baribir tarixga uzoq bo'lmasa ham, haligi yaqin o'tmishdagi yorqin tarixga ega jamoa. Neftchi tarkibi namoyish etib berildi ekraningizdagi maxsus grafika orqali. Bu esa Lokomotiv jamoasi tarkibi 4-4-2 taktik sxemasiga yondashgan jamoa bosh murabbiyi Aleksandr Krestinin va 2 nafar hujumchi. Bu uzoq vaqtdan beri davom etib kelmoqda. O'yin boshlandi. Albatta, o'yin mobaynida yana qo'shimcha ma'lumotlar bo'lsa, zarur bo'lsa, mabodo to'xtalaman, zarur bo'lmasa esa bor diqqat e'tiborimizni stadionga qaratamiz. Video assistent referee tizimiga murojaat etilyapti, masalan o'sha Neftchi Nasaf o'yinni ham bahsli holatlar bilan yodimizda qoldi. Yaxshi imkoniyat. Norchayev zarba yo'lladi darvozabon. Undan tashqarisiga chiqib ketishini ta'minladi Husayn Norchayev. Olimpiya terma jamoamiz a'zosi. Parij Olimpiadasiga yaqin qoldi do'stlar. 26-iyul sanasida bir oydan kamroq vaqt qoldi Parij Olimpiadasi. Muxtorov ichkariga uzatma. Xavfli gol. Juda ham zo'r imkoniyat. Sardori bo'sh qolib ketgandi hozir. Mana e'tibor bering. Himoyachilar Manbofurovni yolg'iz qoldirishgandi. Bejiz e'tiroz bildirmayapti Lokomotiv posboni Suhrob Sultonov. Kim qarayapti hozir? Biror bir jiddiy vaziyat guvohiga aylanmadik. Vaziyatlar bor-u, haligi golga tortadigan epizod ko'rganimiz yo'q. Bu orada esa Nevsh hujum tashkil etmoqchi, jarimadancha ichida variantlar bor, sotma amalga oshirildi. Xavfli vaziyat. Zarba yo'llandi. Qaytardi darvozabon. Mana o'z xatosini o'tgan uchrashuvdagi bildirdi hakamga. Qo'pollik ishlatmadim degan ma'noda. Bu esa biroz avvalroq tashkil etilgan hujum juda ham zo'r uzatma amalga oshirib bergandi Abbosjon G'ulomov. Keyin esa G'ulom Haydar G'ulomovning zarbasi darvozabon turgan nuqtaga borib qoldi. Albatta darvozabonning ham Neftchi muxlislar tomonidan bildirilgan prognoz. Oldingi chiziqqa uzatma. Qodirqulov o'tdi bir futbolchidan. Jarima maydonchasi ichida variantlar bor. Qodirqulov ichkariga uzatma. Xavfli vaziyat. Ikkinchi qavatda to'p uchun kurash. Himoyachilar qaytarishdi. Zarbaga qadar hozircha ish yetib borgani yo'q. Va to'p maydonda qoldi Qodirqulov. Jarima maydonchasi ichiga pas. Zarba yo'llandi. Darvoza ustuni yana bir zarba to'sin bu safar. Ketma-ket zarbalar. Birinchi bo'lim yakunlandi. Kuzataylikchi vaziyatni takroran. Dastlab yo'llangan zarba ustunga tegdi, qaytganiga yana birinchi bo'lib Neftchi futbolchisi ulgurgandi. Keyingisi esa darvoza to'siniga tegib qaytdi. Shu tariqa birinchi taymda hisob 0-0 ligicha qolmoqda. Bu qadar ajralib ham turgani yo'q sheriklardan. Balki mana shu uchundir Vitaliy Levchenko uni almashtirishga qaror qilgani. Ikkinchi taym boshlandi. Ikkinchi bo'lim birinchisidan qiziqarliroq kechishiga umid bor, chunki Naim Qosimov boshchiligidagi hakamlar brigadasi boshqarib boryapti. Unga Islom Azimov va Sherzod Azamovlar qanotlarda yordam bermoqda. Neftchining hujumi ofsayd yo'qmi? Xavfli vaziyat. Zarba yo'llandi. Gol! Gol kiritilyapti. Lekin o'yindan tashqari holat bor bo'lishi ham mumkin. Husayn Norchayev a'lo darajadagi ijro. Aniqrog'i o'sha Olimpiada yo'llanmasini bergan turnir qilib olingan odat doppi bilan bu golni nishonladi. Juda ham chiroyli ijro. Endi haligi raqam 2-0 bo'ldi chog'i. Birinchi taym muxlislar burmoni ko'rsatayotgandi-ku. Ko'rdingiz vaziyatni. Yelka-mayelka kurashdi va tanasi bilan to'pni yashirishda zo'r o'ynagan Norchayev. Gap so'z bo'lishi mumkin emas va uzatma amalga oshirilayotgan lahzada ofsayd yo'qdek ham ko'rindi. Endi baribir stop kadr kerak bizga. Stop kadr bo'lsa, tugalroq xulosa qilishimiz mumkin bo'ladi. Juma bu safar o'ng qanot orqali rivojlanadi. Jarima maydonchasi ichida variantlar bor. Bir necha futbolchi, 4 nafar Neftchi vakili yetib keldi raqib jarima maydonchasi ichiga, yiqildi. Neftchi futbolchisi davom etadi, hujum to'p qoldi. Ichkariga uzatma, zarba edi bu. Xavfli darvoza to'sini va ustuni qo'shilgan nuqtaga to'p tegib qaytdi.
Mana biroz avvalroq yo'naltirilgan zarba. Loko oldinga o'tsa, istalgan jamoaga muammolar taqdim etib berishi mumkin. Garchi ishlari zarba yo'llandi. Xavfli chiqdi. Organizatsiyada muammosi bor. Ustabli ham jadvalning quyi pog'onalarida yuribdi, lekin hujum tashkil etsa, bir o'yinni qovushib qolsa, shu Paxtakor yarim himoyachi Lamin Yamal bilan tengdosh. 2007-yilda tavallud topgan, bizda ham bor yosh va iste'dodli futbolchilar debyut qilayotganlar. Abrayev. Shukrlayotgan futbolchi ekanligini aytib o'tdik. Yosh futbolchi. Yaxshi uzatma. Lokomotivning hujumi xavfli vaziyat. Zarba yo'llandi. Darvozabon qaytarmoqda. Ular soni ko'paydi. Har ikki jamoada ham Loko ham oxirgi 5 daqiqalikda ancha faollik namoyish etmoqda. To'p qo'lga tegdi menimcha. Kimning qo'liga? Yoki Efion qo'pollik ishlatdi. Charchashdi futbolchilar ham 1 soatdan ko'p o'ynashdi 74 daqiqa. Issiqob havo endi salqinlay boshladi menimcha. Mirzayev. Jarim maydonchasi ichida variantlar bor, uzatma amalga oshirildi. Zarba yo'llandi. Gol! Gol kiritmoqda Lokomotiv. Hisob tenglashyapti. 1-1. Gol muallifi Sardor Abdunabiyev. Zaxiradan o'yinga qo'shilgan futbolchi. Deyarli zarba yo'llay olmagandi. Sanjar Quvvatov darvozasiga kuzataylikchi. O'yindan tashqari holat haqida gap-so'z bo'lishi mumkin emas, ikkinchi qavatda zo'r o'ynadi va Quvvatovning ham xatosi bor ekan. Ha, bosh bilan yo'llangan zarba. Bunday zarbalarni oldindan taxmin qilish qiyin. Bartaraf etish muammo. Jaloliddinov o'tdi bir futbolchidan. Jasurbek Jaloliddinov yaxshi uzatma. Ichkarida variantlar bor, uzatma amalga oshirildi. Xavfli vaziyat. Zarbaga qadar yetib borgani yo'q, lekin to'laligicha xavf bartaraf etilmadi ham. Neftchining hujumi davom etadi. Mana yana bir uzatma. Norchayev zarba yo'llandi. Darvozabon qaytarmoqda. Chiroyli tarzda yo'llangan zarba va chiroyli save. Mana biroz avvalroq tashkil etilgan hujum zo'r reaksiya ko'rsatdi Sultonov va keyin to'qnashib ketdi shu futbolchi bilan. Ha, yaxshi imkoniyat. Zarba yo'llandi. To'p darvoza. Husayn Norchayev tanasini. Uning ustunliklaridan biri bu. Xavfli chiqdi zarba. Biroq Naim Qosimov hushtak chalishga shoshmayapti demoqchi edim. Bo'ldi. Mana shu pallada Naim Qosimov hushtagi yangradi va uchrashuv 1-1 hisobda yakunlanmoqda. Ancha qiziqarli o'yin guvohiga aylandik. Lokomotiv va Neftchi bir ochkodan bo'lishib olishdi. Aynan mana shu pallada men ham reportajga yakun yasayman.